Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Taniqli aktrisamiz Xosiyat Husanova ikkinchi turmush o'rtog'i ham bu yorug' olamni tark etganligi haqida aytib o'tdi. Qizimning dadasi erta olamdan o'tib ketganlar. Qizim 3 yoshligida boshqa bir ajoyib insonga turmushga chiqdim. Afsuski, Imronbekning dadasi ham yaqinda 2021 yil 26-dekabr kuni olamdan o'tdilar. Boshlovchining aktrisa bo'lganingizdan afsuslanasizmi degan savolga aktrisa shunday javob berdi. Shunaqa vaqtda qiynalaman. Xizmat pullarini oldindan olib qo'yganmiz. Pullarning yarmini ishlatib yuborganmiz. Majburmiz, ishga boramiz. Boshqa kasb egalari ham ishga qaytadi. Ular uchun bilinmaydi-da. Ular ham bir hafta o'tiradi. Ishlashda davom etadi. Uyida aza bo'lsa ham, lekin biz san'atkorlarda shu narsa qiyin. Davlat spektakllari, dublyorsiz spektakllar bor. Bir ikki spektakllardagi dublyorim Dilbar Ikromova olamdan o'tib ketgan. O'ynashga majburmiz. Aza ochib uyda o'tira olmaymiz. 3-4 kundan keyin to'yga chiqib ketamiz. Yaltiroq ko'ylaklarni kiyib. Tirikchiligimiz shu, ishimiz shu. Biz san'atkorlarning hozir odamlar bu narsalarni ancha tushunib qoldi. Ilgari tushunmas edi. O'zi azani 3 kun deyishadi, lekin butun boshli insonni 3 kunda unutib bo'lmaydi. Ilohim o'tganlarning joylari jannatda bo'lsin. Qolganlarni salomat qilsin. 20 yil birga yashagan bo'lsak, o'zimni baxtli hisoblayman. Yomon yashamadim. Dunyodagi hamma mehrlarni yig'ib tarozini bir pallasiga qo'ysa va u odamning mehrini ikkinchi pallasiga qo'ysa, ikkinchi palla bosib ketardi, deydi Xosiyat Husanova. Kanalimizni kuzating va yulduzlar hayotidagi eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.